Assalomu alaykum aziz suhbatdoshimiz. Ibn Sapa, nimaga bu kitoblarni orasiga bunaqa korobka solib o'tiribdilar? Bunaqa korobkaning ichida nima bor ekan deyotgandirsiz. Bu korobkaning ichida juda bir ajoyib narsa bor-da. Hozir shu bizni tanamizni qon bosimi degan narsani o'lchaymiz. Xo'p, men bir marta o'lchayman. Men shifokorman, psixiatr, psixoterapevt, psixologman. Bir marta shu qon tomirdagi tanamizdagi qon bosimini o'lchardirman. Mana o'lchov ketdi. Lekin shunaqa odamlar borki, kuniga 10 marta, 20 marta o'lchaveradi. Qon bosimim ortib ketdimi? Qon bosimim ko'tarilib ketdimi? Qon bosim necha ekan? Qulog'i faqat boshqaruvkada turadi. Qon bosimim necha degan. O'lchataveradi, o'lchataveradi, o'lchataveradi. Ha, nima qilasiz? Bularni ustidan kulyapsizmi, deyishingiz mumkin. Bu ham nevroz. Nevroz, ya'ni yopishqoq fikrlar nevrozi, xavotirli fobik nevroz va kardionevroz bilan birga qo'shilib kelgan bo'lishi mumkin. Mana meni qon bosimim yaxshi ekan. Qaradimmi? Yo'q, qaramadim. Sababi o'zimni yaxshi his qilar ekanman, men qon bosimimni ha deb o'lchay vermayman. Ammo siz aziz insonlarning ichida qon bosimini ketma-ket har kuni bir necha marta o'lchab, qon bosimim necha bo'ldi o'lchab qo'y. Voy, hozir menga bir narsa bo'lib qoldi deydigan insonlar ham juda ham ko'p bo'lishi mumkin. Ayniqsa yuragini eshitib yuragim urishdan to'xtamayaptimi? Yuragim otilib ketgandek bo'lib, qo'rquv kelib, yomon bo'lib qolsam-chi deydigan kardionevroz vahimasiga tushgan insonlar ham bor. Kardionevroz nevrozlarning eng og'ir turlaridan biri. Chunki u insonlar hayotda yaxshi ishlarda ishlagan, bir aqlli faoliyatlarda ishlagan odamlar kardionevroz kasalligiga uchraydi ko'pincha. Kardionevroz men infarkt bo'lib qolmaymanmi? Men hali kerakman. Yuragimda bir katta o'zgarishlar yo'qmi? Insult bo'lib qolmaymanmi? Infarkt bo'lib qolmaymanmi degan xavotirli fobik nevrozni bir turi hisoblanadi. Hurmatli aziz suhbatdoshim, mana shunaqa ha deb qon tomirini ushab ko'rib, yuragini ushab ko'rib, quloq solib keyin qon bosimini o'lchaveradigan odamlarga dori kerakmi? Nima kerak o'zi? Shapaloq ham ta'sir qilmayapti, qattiq gap ham ta'sir qilmayapti. Har kuni skor kelib o'lchab qo'ysa ham ta'sir qilmayapti. Nima qilsak bo'ladi? Degan savolga javob nevrozni davolash kerak. Davolash uchun esa psixoterapevt, psixologlar ishlaydi bizning jamoamizda. Psixomet klinikasini ichida mana shu kardionevroz kasalligi ham davolanadi. Bizga murojaat qiling. doktorzebunsa.uz saytiga kirib bu haqda ma'lumot olishingiz mumkin.